الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله لا إله إلا الله محمد رسول الله Hürmetli Müslüman brədələr, Allah Ta'ala sədən razı bəsin, əmin ya Rabbil ələmin. Bugünkü mənə mavuzuyum, inşallah dağılır zəb. Əlbəttə bunun faydası var. Əlbəttə siz qəbəsədə fərzəndiniz qə ğusul doğrusu. Və qob Müslümanlədə fərzəndləri ğusul qilişdə bilişməydi. Subhanallah, cüdəyəm asan, ğusul doğrusu ayətlər kəyən Qur'an-ı Kerimdə. Va hadislar lekin sizlarga qisqacha tushuntirib beraman bi iznillah. G'usl erkakmi, ayolmi, balog'at yoshiga yetdimi, kambag'almi, boymi ularga vojib. G'usl bu najosatdan o'zini poklash bo'ladi. O'zini najosatdan poklash nimadan? Yigit bola balog'at yoshiga yetgandan keyin uxlab qolsa, ertalab tursa unda mani bo'ladi. Erkakda zakardan mani chiqadi, unga g'usl qilish vojib bo'ladi. Yo eri xotin uxlassa, ularga halol nikoh bilan ular g'usl qilishadi, vojib bo'ladi. Nifos nima? Ayollar homilasi bo'ladi, dunyoga farzandini dunyoga keltirgandan keyinga ularda yo 30 kun yo 40 kun qon keladi. Mana shu qoni tugagandan keyinga ularga g'usl qilishlik vojib bo'ladi. Hayz ayollar har oy ularda keladigan qoni bor. Yo 3 kundan 7 kungacha, yo 3 kundan yo 4 kun, har xil. Ko'p bilan 7 kungacha. Ana shu hayzi tugagandan keyinga ular g'usl qilishlari vojib bo'ladi. Hozirdan qizlaringizga o'rgating. Qizingiz balog'at yoshiga yetdim, bor cho'mil demay, borib o'rgating, o'rgansin. O'g'lingiz balog'at yoshiga yetdimi, avratlarni berksin, unga g'usl qilishni o'rgating. Yaqinda bo'lgan 22 ga kirgan yigit uylanibdi, qizni otasi so'rabdi, g'uslni bilasizmi? Kuyov desa, g'usl nima debdi. To'rtta kalimani bilmaydi. Bunga kim sabab? Uni ota-onasi. Ota-onasi bor o'g'lim Rossiyaga ishlab kelgin, singlingni erga berishimiz kerak, san uylanishing kerak, uyni remont qilishimiz kerak dedi. Islomdan o'rgatmagan uni ota-onasi, ay ota-onalar, farzandlaringni hozirdan o'rgatinglar. Bu juda ham mas'ul bo'lasizlar qiyomat kuni farzandlaringizdan so'raydi, dada nimaga bizga namoz o'rgatmadingiz, nimaga g'uslda o'rgatmadingiz? Mana shularga sizlar javob berasizlar. Nima uchun qizlarimiz koreyslarga erga tegib ketyapti? Chunki ularda ota-onasi Allohni va Rasulni taniganda mana shu kunlarga ko'rmasdik. Holi bunga xos mavzu qilamaslarga shuni qisqacha aytib berdim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizga qanday o'tirishdi? Hammomga kirishdi, tualetga kirishdi, o'ng oyoqda, chiqishda chap oyoqda. Hammasini o'rgatib ketdilar. Yo, kirishda chap oyoqda, kirishda o'ng oy, chiqishda o'ng oyoqda hammasini o'rgatib ketdilar. Qanday uxlashimizni, odamlar bilan qanday muomala qilishni, namoz va sunnatlarini, hamma narsani o'rgatib ketdilar. Rasululloh alhamdulillah sallallohu alayhi va sallam va mana shu g'usl qilishni qo'ylar, domlalardan o'rganmaylik. Kela Rasulullohimiz sallallohu alayhi va sallam qanday g'usl qilganini sizlarga bugun o'rgataman. Juda ham foydasi bor. Vallohi azim. Bu mavzuni aybi yo'q. Shariatda bunaqa narsalarda aybi yo'q. So'ranglar, o'rganinglar. Mutakabbir bilan kibri bor odam o'rgana olmaydi va uyolchan odam ilm ola olmaydi va o'rgana olmaydi. Siz balog'at yoshiga yetdingizmi? Dadangizdan so'rang yo ilmlik odamdan so'rang. Dada g'uslni qanday qilish kerak deb. Yo qizingiz, yo qizingizga o'rgating. Kela, mavzu cho'zilib ketmasin. Videomda oxirigacha ko'ringlar. Meni haqqimga duo qilinglar. Inshaalloh, albatta foydasi bor degan umiddaman. Hurmat bilan Baxtiyor. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Hurmatli musulmonlar, bugun men sizlarga g'usl qilishni o'rgataman. Agar siz payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam qanday g'usl qilganlarini bilmoqchi bo'lsangiz, mana shu yo'lda qilsangiz, siz sunnatga muvofiq qilgandek bo'lasiz. Mana bu uylarni ko'rib hayron qolmanglar.
kimni uyda qanaqa sharoiti bo'lsa, kimni jakuzisi bo'ladi, kimni vannasi bo'ladi, kim hovlida turadimi, kim qanday g'usl qilsa, sunnatga muvofiq g'usl qilsa, u inson ajr oladi. Va kim to'g'risa dushda g'usl qilsa bo'ladi, kimlar paqirga suv olib qo'yib g'usl qilsa bo'ladi. Keyinchisiga adiq insonlar bor, semiz insonlar bor. Kim qanday g'usl qilsin, men ularga fatvo bermayman, sizga shuncha suv ketish kerakdir. G'usl qiling, lekin suvni ko'p isrof qilmang. Ko'p g'usl qilinglar, lekin suvni isrofgarchilik qilmanglar, bu yaxshi emas. Ko'p isrofgarchilik bu haromdan. Keyinchisiga qizlarga, ayollarga, kuyovlarga o'rgatinglar. G'usl qilishdan oldin laklarni qirib tashlash kerak. Lak umuman mumkin emas. Hammomga o'tirganda birinchi nima qiladi? Uch marta qo'lini bismillahib yuvadi. Bitta gapni aytib qo'yay, qalbdan niyat qilinadi. Tildan emas, qalbingizdan niyat qildingizmi, yetadi, yetib ortadi. Uch marta qo'l yuvasiz, mana ikkinchi marta yuvishim. Uch marta yuvganingizdan keyinsiga erkaklar zakarini yuvadi va ayollar farjini yuvadi. Bu yuvilish, ya'ni mustahab qilishadi. Avval qo'lni yuvadi uch marta, keyin avratlarni yuvishadi, erkaklar zakarlarini, ayollar farjini. Keyinsiga tahorat qilasiz. Namozda qanday tahorat qilasiz? Mana shunday tahorat qilishingiz kerak. Mana shuni sizlarga bir marta ko'rsatib o'tay. Bir xillar bilishmasa kerak, lekin ko'p kishi biladi. Yana bismillah, mana uch marta qo'lingizni yuvasiz. Yaxshilab. Keyinsiga mana og'iz chayqaysiz. Keyinsa burunni uch marta. Yuzingizni yuvasiz uch marta. Yaxshilab yuvib, qaysi burunda lab saqollar bo'lsa, mana ichlarga kirish kerak suv, mana. Keyin qo'lingizni uch marta yuvasiz, tahorat bu. G'usl qilishdan tahorat qilasiz. Uch marta bo'ldimi? Keyin chap bo'ldi. Boshda boshqa hadislarda shuna kelganki, Rasulullohimiz g'usldan keyinga oyoqlarini yuvganlar, yuvsangiz ham bo'ladi. G'usldan keyin yo g'usldan oldin yuvsangiz ham bo'ladi. Biz g'usldan keyin yuvamiz. Mana shu tahorat qilib bo'lgandan keyin sizga qo'lga suvni olib, mana shu boshdan o'ng tarafdan quyiladi mana. Mana shunday quyilganda mana. Mana shu taraflardan mana shunday. Mana shunday yuvilganda qo'llar bor-u, mana shu qo'llar bilan yaxshilab yuvish kerak. Mana shu badanga suv kirish kerak. Saqollarga ham, erkaklar saqollari bo'lsa va ayollar sochlari qalin bo'ladi, mana shunday ko'proq suv yetkazish kerak. Mana shunday suv quyilganda hamma badanlarga suv bo'lishi kerak. O'ng tarafdan, qo'ltiq taraflarga, keyin chap tarafdan ham hamma badanlaringizga suv borishi kerak. Keyinsiga o'ng oyog'ingizni yuvasiz. Keyin chap oyog'i. Mana bu g'usl bo'ladi. Ana endi musulmon birodarlar. Men nima uchun bu libosni taqdim? Chunki meni musulmon ayollar ko'radi. Ularni hurmat qilib, shu yo'lni tanlab, men shu libosni kiyib g'usl qildim. Sizlarga dars bo'lsin deb. Lekin aslida buni yechib tashlab, erkaklar avratni berkitish kerak va ayollar ham. Mana shunday g'usl qilinadi. G'usl qilish juda ham oson, lekin ko'p
kuyovlar, kelinchaklar bilmaydi. O'rganinglar. Ko'proq g'ibat qilishdan, ashla eshikdan bas qilinglar, g'uslni o'rganinglar. Sizlarni otalaring villa uy qurib beradi, hammomlaring jakuzi zamonaviy, lekin g'usl qilishda bilmasalaring uni nima keragi bor? Oddiy hammom bo'lsin, lekin g'usl qilishni o'rganinglar. Davomli bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh.